Mani xatoyim kreditga biznesimni kengaytirmoqchi bo'lganman. Ikkita kafem bo'lgan, uchinchisini kredit olib rivojlantirib, kuchaytirmoqchi bo'lganman va o'sha paytda bilsangiz, uylar, kottejlar kreditga berilgan, mashinalar berilishni boshlagan payt 2016-yillari. Kreditga uy ham olganman, kottej ham olganman, mashina ham olganman. Bag'da ikkita choyxonam zo'r ishlayapti, foydam zo'r, yopib yuboraman deb o'ylaganman. Hisoblaganda o'sha paytda 7 million, 8 million daromadim bo'lgan. Kreditni hisobi bir oyda 2-3 million bo'lgan. Ha, bu teng baravar nima ekan, yopib yuboraman deganman. Lekin o'sha kredit meni ishlamni orqaga tortgan, hamma yo'g'im bankrot bo'lgan, qarzga botib keyin Moskvaga kelganman. Rosa mashaqqatlar bo'lgan, qiyinchiliklar bo'lgan. Onaxon, otaxon yerda nimalar qilib ketding deb, bolam deb rosa xafalar bo'lishgan o'sha paytlar. O'shaning uchun ham 20 soatlab ishlab taksida faqat o'sha qarzni uzishga fokus qaratilgan, kreditlar yopishga fokus qaratilib, o'sha qarzlar yopilgandan keyin ishlar yurishni boshlagan.